Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Bugungi sana 2-fevral haftani payshanba kuni. Ona bola ona bolasiga ko'rsatib o'tamiz TikTok varianti. Mana Simental. Mana bolasi o'g'najin. Bu sigirimiz tug'di. Narxini aytib ketsangiz. 30 million kami bor. 27 million kami bor bolasi nima? Bolasi bu qancha? Mamunimiz bo'g'oz narxi 26. 26 million kami bor? 27 million kami bor? 27 million kami bor? Mamunimiz 23. 23 million kami bor. 99 847 88 84 raqamiga 99 997 88 84 raqamiga aloqaga chiqib, bog'lanishingiz mumkin hurmatli obunachilar mana. Ona bola ona bola sigirlarimiz.